Mutaxassis ma'lumotlarini eshitdingiz, bundan kelib chiqib farzandlaringizni aynan telefonlardan va shunga o'xshash uskunalardan himoya qilishingizni so'rab qolamiz. Zero har bir bolaning sog'ligi qimmatbaho bir ne'mat hisoblanadi. Biz davom etamiz. Kimdir rostmi yolg'onligi aniqlanmagan voqelik bilan bolalarimizni gadjetlar balosidan unga mutelikdan asrashga chaqirsa, yana boshqa bir ayol hali tug'ilib ulgurmasdanoq homilasini pullashga uringani haqidagi noxush xabar tarqaldi. Bu albatta og'riqli va yuraklarni o'rtaydigan mavzu. Aslı Jizzax viloyatidan bo'lgan 22 yoshli ayol 5 oylik homilasini Buxoroda avvaldan to'lov olish sharti bilan sotishga kelishgan vaqtida tezkor guruh xodimlari tomonidan qo'lga tushgan. Ona mehrini, taftini his qilib ulgurmagan chaqaloq hali yorug' dunyoni ko'rmasdan shuncha g'avg'olar. Homila savdosi bilan bog'liq lavha dasturimizni davom ettiradi. Yer yuzdagi barcha jonzotlarga onalik mehri ato etilgan. Ana shu mehr ortidan o'z bolasi uchun kerak bo'lganda jon olib jon beradi. Tabiatning oliy mavjudoti sanalgan insonlar orasida esa o'z zurriyodini arzimagan qimmatlikka baholayotgan, buning ortidan 3-4 kun rohatda yashashni ko'zlagan onalar ham yo'q emas afsuski. 1998-yilda Jizzax viloyatida tug'ilgan, Buxoro shahri Peridaskir ko'chasida vaqtincha yashovchi fuqaro boshqa bir fuqaroga o'zining 5 oylik homilasini sog'lom holda tug'ib berishini ma'lum qilib, buning evaziga 50 million so'm berishini aytib, oldindan 25 million so'm pul talab qilgan. Nech pul berdi? 20 000 Fuqaro homilador ayolning rejalashtirgan mazkur xatti-harakatlari amaldagi qonunchilikka zid ekanligini anglab, huquq-tartibot organlariga ariza bilan murojaat qilgan. Natijada, Davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyat boshqarmasi tezkor xodimlari, viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlarini jalb qilgan holda homilador ayolning noqonuniy faoliyatiga chek qo'yish bo'yicha tezkor tadbir o'tkazildi. 2021-yil 6-yanvar kuni Buxoro shahrida joylashgan restoranlardan birida ayol huquq-tartibot organlari tomonidan kimyoviy ishlov berilgan 20 million so'm va 500 AQSh dollari miqdoridagi pullarni avvaldan kelishilgan fuqarodan olayotgan vaqtida jinoyat ustida qo'lga olinganligi natijasida o'ziga bog'liq bo'lmagan holatlarga ko'ra jinoiy maqsadini oxirigacha yetkaza olmadi. Hozirda ushbu holat bo'yicha mazkur fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25-135-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Bugun Zilola Xudoqulova, Davlatbek Kamalov, Buxoro.